dadajonisiga, onajonisiga bir arzimas kichkina sovg'amiz bor. Qarang, faqat sizni ko'zni yumib turish kerak. Qurbonim dedem, dünyada yok sizdek adam. Cana canım, otam, onam, hey ha. Amedim yüz bursa da yüz vurmagan sizda da dadalar borlar qulatadi tog'lar qani sizday bo'lsam dada. Anqoning urug'i menga qarindosh, dard to'lib ketganda topilmas sirdosh. Nokasu nomardga hech egmasin bosh, ukamning omadin bergin Xudoyim. Amaki, amma yo'q lug'atimizda, hamsoya tog'alar hurmatimizda, zabonlar bo'shamas g'iybatimizdan. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Volidam bag'rini ezmaslik uchun, otamning tinchini buzmaslik uchun toleyin baland qil. Baxtini butun ukamning omadin bergin Xudoyim. Bir o'zi 10 taning o'rnini bossin. Duch kelgan alamning bo'ynidan ossin. O'g'liga to'y qilib dasturxon yozsin. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Ilk qadam tashladi to'g'ri yo'lingga. Yeru ko'k aylanar sening qo'lingda. Marhamat aylabon ojiz qulingga. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Yigitlar sarasi, ko'ngli oq, sodda, kechagi arazi qolmaydi yodda. So'rayman duolar qilib bomdodda. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Qarisam hol so'rab yo'qlab kelguvchi, qadrimni har nedan ustun bilguvchi, otayu onamdan yodgor qolguvchi. Ukamning omadin bergin Xudoyim. Ko'zlaringiz chaqnab yulduzdek, quyosh yuzingizga nurlar ilgan kun. Dunyoga keldingiz siz qoshi ko'zdek, olamga baxt berib siz tug'ilgan kun. Omadlar ergashsin qadamingizdan, rahmatlar ergashsin qadamingizdan. Baxtdan sarmast ursin yuragingiz ham, gulu chechak unsin qadamingizda. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Boshingiz chinordek bo'lsin, quvonchdan qaddingiz minordek bo'lsin. Do'stlarning bag'ridan ayrilmay sira, yaqinlar siz uchun tumordek bo'lsin. Mehringiz his qilib yashaymiz doim, yaratgan asrasin sizni iloyim. Sevingim seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni butun qilsin Xudoyim. Sevingu seviling bo'lib chin sirdosh, baxtingizni
Xudoyim. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tug'ilgan kun bilan, tug'ilgan kun bilan, tug'ilgan kun bilan. Meni jigarim, jonim, mehribonim, yelkasiga boshimni qo'yib o'zimni yupatguvchi ukajonim Anvarjon, bugungi shukrona kuning muborak bo'lsin. Bunaqa yoshni ilohim ko'pini ko'rgin. Ota-onamga qilayotgan har bitta ishing Allohim o'g'illaringdan 100 barobar bo'lib qaytsin. Mehr oqibatimizga ko'z tegmasin. Men seni juda yaxshi ko'raman. Sinovlarga boydir bu dunyo, bir kun kelib sabrim to'ladi. Ketar bo'lsam Robbim qoshiga, eslaguvchi albatta ukam bo'ladi. Doimo baxtimizga sog' omon bo'lgin. Shu kelinimiz bilan qo'sha qarigin, farzandlaringning nikoh to'ylarida ham yoningda ota-onam hammamiz birgalikda turishimizga omonat nasib aylasin. Ilohim 100 yoshlarga kelgin. Bunaqa yoshlikni ko'rgin. Men seni juda yaxshi ko'raman. Ukajon yozuvlari bilan kimni nomidan keldik? Har doim tinch emas, Madina opamning nomidan yana keldik. Tavallud ayyomingiz muborak bo'lsin. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Endi sizni tabriklash uchun birinchi dadajonga so'z beramiz endi. Ha? Rosa ham yaxshi ko'raman shu. Akamichi, biram sodda, biram mehribon. Hali biram royish. Endi bilmayman qanaqa bo'lgan oldin. Yuvashtirmaganman deng. O'g'lini, shefmi? Birinchi shefmi? Qarang qizingizni. Shef bo'ladi, endi shu yoshda shef bo'lmasa ham bo'lmaydi-da. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklaymiz. Bitta tabriklab qo'ying o'g'lingizni endi. Bizlar shu o'g'lim tug'ilgan kuniga shunaqa kunlar bo'la olsin, hamisha shu yoshlarni ko'rib yura olsin. Uzoq umrlar ko'rib yura olsin. Sizlarga ham rahmat sizlar. Tan jallar sog' bo'lsin.
Salomat. Endi siz. Assalomu alaykum. Az mehmonlar, xonadonimizga hammanglar xush kelibsizlar. Mana shu o'g'limni bugun tug'ilgan kun ekan. Yuzga kelsin Xudoyim. Qanjoni sog' bo'lsin, umri uzoq bo'lsin. Qo'shqari bilan qo'shqari. Mana shu bolalarimni baxt kamolini birlashib ko'rsin sadoqatlarini. Xatoimizdan xato bo'lmay, shu bolalarimizni yaxshi kunni ko'rib yurish nasiba bo'laylik. Hammamiz sog' salomat bo'laylik. Hammanglarga rahmat deganingizlarga rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, mana shu akajon mehmonxonaga hammanglar xush kelibsizlar. Bugungi bu to'planishimiz sababchisi jiyanim Albaybekni tavallud kuni. Bunaqa yoshlarga ko'pini ko'rsin, shunaqa chiroyli tug'ilgan kunlarda hammamiz bir-birimiz bilan yuz ko'rishib, xatoimizdan xato bo'lmasdan uchrashib yoraylik. Aka, aya, sizlarga rahmat. Mana shunday chiroyli, yaxshi farzandlar o'stirganlar uchun. Bolalarni kamolini ko'ring. Ammo bunaqa tug'ilgan kunlarni ko'pini ko'ring. Alloh tanzanni sog' qilsin, topganlarga Alloh baraka fayz bersin. Assalomu alaykum, avvalambor xush kelibsizlar. Shu Anvarjon tug'ilgan kunda hammamiz mana shu yerga yig'ilibmiz. Anvarjonga umr, saodat, nima niyat qilsa niyatlari kelsin, kelgusida o'ylagan niyatlari kelsin, ota-onasini shu hamisha qo'llab-quvvatlab mehribon bo'lib yurishni nasib aylasin. Allohimdan so'rab qolamiz. Hamisha shunaqa tug'ilgan kunlar ko'p bo'laversin, nima niyat qilsa niyatlari kelsin, uzoq umr ko'rish Allohimdan so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, rahmat kelinglar. Rahmat. Bugun akamizni tug'ilgan kunida dadajonim meni dunyoga keltirgan, onajonim dunyoga keltirgan. Meni kunim emas, bugun mana shu ota-onamni kuni. Meni dunyoga kelishimga sababchi bo'lgan insonlarimni kuni dedi. Endi dadajonisiga, onajonisiga bir arzimas kichkina sovg'amiz bor. Qarang, faqat sizni ko'zni yumib turish kerak. Yumamiz ko'zimizni. Ko'zimizni yumamiz. Sizni ushlab turing, qilib tushmasin. Kichkina sovg'amiz bor, kichkina. Chunki bugun ota bo'lgan kuningiz ekan. Sizni ona bo'lgan kuningiz ekan. Suribman dadam. Rosalikam urib. Nabingizda yuribman dadam. Darmonimni suribman dadam. Rosa qattim uribman dadam. Sultonimsiz malika bo'lib. Nabingizda yuribman dadam. Mashinani bilmadingizmi, bilmadingizmi? Bildirishmaydimi sizga? Surpriz, ana surprizim, mana surpriz bo'pti-da, qullov bo'lsin. Tagidan shamol o'tib yursin. Rol sizga rosa yarashibdi. Siz mashina sizga yarashibdi. Bitta duo qilib qo'yadi endi. Oldin onamizga ham sovg'amizni berib olaylik, endi onamizga. Keyin sizga ham mana ona bo'lgan kuningizga, muzika. Meni sifatli yaxshi ko'rib sifat qilganman. Siz uchun farzandlari dunyoga kelishimga sababchi insonlarimni tabriklashim kerak bugun deb sovg'alar beryapman. Istagimni chorasini topgan, menga tosh otgan, jonini otgan, cheksam yonimda moldirab yotgan. Bu mening onam, bu mening onam. Haydar üstüne çarasını otgan, yonimda moldirab yotgan. Bu mening onam, bu
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Tug'ilgan kun bilan, tug'ilgan kun bilan, tug'ilgan kun, tug'ilgan kun bilan. Bitta duo qilib bersin mashina uchun dadamiz. Ha, kelib berasiz. Malom olsa shu Anavatga, o'g'limga, hammasiga rahmat, shunday mukofotlar ketdi. Rahmatdan jazo bo'lsin, Allohga yo'l. Sodda rosa ham. Assalomu alaykum. Xonadonimizga xush kelibsizlar hammanglar. Asha. Birinchi o'rindan shu azamat akamga rahmat. Anjonim sog' bo'lsin. Bolalarim yetarli yo'q. Opkam sizga Xudoyim baraka xayr bersin. Qo'sha qiling. Bolalaringizni baxt kamolini ko'ring. Nevaralaringiz ko'p bo'lsin, Xudo xolasa. To'ylar qiling. Sizni qatorida o'g'lim ham hamma o'g'il-qizlarim tinch bo'lsin. Qo'sha qari bolalarini baxt kamolini birgalashib ko'rib topgan chiqqaniga Xudoyim baraka bersin. Qo'sha qari mana shu bolalarini hammasini birgalashib yaxshi kunlarni ko'rish hammamizga nasib ro'zaylasin. Qatorimizdan xato bo'lmaylik. Yana yaxshi kunlarga ham ko'payishib yetishlik nasib ro'zaylasin. Va Avvalambor xush kelibsizlar ushbu xonadonimizga. Ukajonim, men seni juda yaxshi ko'raman. Ko'rmasizlar dard, alam. Yonimda bo'l, keraksan menga. Qiyomatli jigarim ukam, ko'zlaringdan oqmasin yoshing, bandasiga tegmasin boshing. O'zim yelkadosh, o'zim yondoshing, qiyomatli jigarim ukam. Yaxshi yomon kuningda borman, bemor bo'lsang senla bedorman. Sen baxtli bo'lsang men baxtiyorman, qiyomatligim jigarim ukam. Avvalambor xush kelibsizlar yana bir marotaba. Hammalarga rahmat. Onam aytmoqchi, akam hammamizga qalqon. Qizimni haqiqiy otasi, onasi turishibdi. Boshim yerga tekkuncha ta'zim qilaman sizlarga ham. Otamga ham, onamga ham rahmat. Anvar bunaqa yoshni ko'pini ko'rgin. Tanajoning sog' bo'lsin. Mehri oqibatimizga ko'z tegmasin. Ilohim doimo shunaqa yaxshi kunlaringda yoningda bo'laylik. 3 ta o'g'il pahlavondek yigitni mana o'stiryapsizlar. Sen ota-onamga nima qilgan bo'lsang, ilohim shu yigitlar ham senga shuni qaytarsin. Sadoqat sizga ham rahmat. Mana shu mashinani olishda boshqa kelinlarga o'xshab yo'q demadi. Shu fikr shu kelinimizdan ham chiqdi. Kattakon rahmat. Baxtli bo'linglar. Qo'sha qaringlar, o'g'il-qizlar rohatini ko'ringlar. Sizga katta rahmat. Bozor qilib yursak eng kecha. Haliga bular bozor qiladi. Ishlayapsiz. Qanaqa ishlayapsiz? Derdi. Siz ko'ring birdali derdi. Men ikki tarbi ishlayapsiz deb qo'yadim. Asha qizni onasi men taniyapman desam, dedi. Onasi mana dedi. Ya ash azamatlar kelga dedi, rahmat aytib qo'ying. Men dedi, ash qulog'imni tagida jaranglayapti. Onasini stolga o'tkazib dedi, onajon nima beray? Ayting, nima beray derdi. Ash bozorda yurganimizda. Onasini joylari jannatda bo'lsin deb ashna dedi. Salom aytib ya. Aytdim azamatlar hamma bu yoqqa qalqon dedi. Desam men salom aytib qo'ying dedi. Ashna aytib qo'ying dedi. Hammaylar sog' bo'ling. Azamatlarni yo'lini bersin hamma bolalarimizga. Aslida farzand borki, ota-onasini qo'llab-quvvatlagan, qadriga yetgan, mehr muhabbat ko'rsatgan farzand borki, o'zidan o'zi unib o'saveradi. Allohim o'zi omadini beraveradi. Eng birinchi navbatda boy bo'lish siri bu menimcha ota-onani qo'llab-quvvatlash bo'lsa bu. Eng boy bo'lish siri shu. Ilohim sizga onajoningizni, otajoningizni hurmatini joyiga qo'yganingiz uchun shunday chiroyli kunlarni beryapti-ku. Jigarlaringizni qo'llaganingiz uchun, opani, singilni qo'llasa ham Allohim beradi, ha? Bilasizgina akasiz. Qancha-muncha aka-ukalar bilmaydi buni. Ilohim hamma aka-ukalarga insof bersin. Ey go'zalim, keling endi siz ham. Hadi, mana keliningiz shumidi?
bir chekkada turib ishni boshlab qo'y. Keling, bugun turmush o'rtog'ingizga qancha yaxshi gap aytsangiz arziydi. Endi aytasiz, qulog'iga aytasiz. Bugun mikrofonda ayting. Ha, mikrofonda. Akamiz bir xursand bo'lsin. Assalomu alaykum mehmonlar, xonadonimizga xush kelibsizlar. Nima bo'ladi endi? Bo'laksizlar. Yaxshi ko'raman deb qo'ying. Ko'p aytaman. Opamning bir uzoq bo'lsin, bizga bosh bo'lib yursin hamisha. Bunaqa kunlarni ko'plik ko'raylik qilganingda. Sizga ham qo'shiq qilib katta inson bo'lganinglarda, shu insonlar yoshiga yetganinglarda farzandlaringlar uch tomondan bittasi Malibu, bittasi asha zamonda eng yaxshi mashinasi, bittasi tillozik, bittasi tillobaldoq ko'tarib kelib tabriklash nasib qilsin ilohim. Ilohim, qo'sha qaringlar, farzandlar rohatini ko'ringlar. Xonadoninglarga necha marta kelgan bo'lsam, dasturxoninglar to'kin sochin. Qachon kelsam mehmon kutasizlar. Qiyin emasmi? Ha, kelinlarni olib turadi. Voy, bizga mehmon kelaveradi. Qachon kelsak tug'ilgan kun bo'layotgan bo'ladi. Bu mehmon kutmagan kuninglar ham bormi? Yo'q, har kuni kutasizlar. Xudo berib 31-dekabr yangi yil bo'lsa, ertasi kuni endi yangi yilda oyoq qo'l uzatib damalamasa, ertasi kuni dadajon tug'ilib qo'ygan ekanlar. Yana mehmon kelar ekan. Ha, endi kuzatsak, indiligini Madina xonimga keladi. Bolalarni ertalab men yangi yil qilgani keldim deb, jonlari sog' bo'lsin. Xonadoninglarda faqat to'y hashamlar, tug'ilgan kun, yaxshi kunlar bo'lsin. Gapirginglar, keltirib olyapmanmi? Kelsin. Mana shunaqa bolalaringizni uy-ko'yda birgalikda kamolini ko'ringlar. Shunaqa chiroyli farzandlar o'stirdinglar. Allohim hammasilariga o'xshab tarbiya qilsin farzandlarni. Bitta qizim bor demang, qizingiz 10 ta gapiradi. O'g'illarning 3 ta, Xudoga shukr. Hamisha shunaqa chiroyli kunlarni ko'ringlar. Azamat, senga ham rahmat. Tanajoning sog' bo'lsin. Sen hamisha bizni milliy oilasini qalqonisan. Bunday aytganda to'g'risi. Hammamizni qo'llab-quvvatlab yurasan. Qilgan yaxshiliklaringga Alloh hamisha seni siylab keladi. Sen rozi bo'lgin bizga qilgan mehnatlaringga. Biz senga hamisha duodamiz. Alloh tanajoning sog' bo'lsin. Bitta sirni aytib qo'yaymi? Hammani oldida. Aytmaymi? Aytaymi? Xafa bo'lmaysanmi? Boshqa hozircha yana bizni 6 qizni dam olishga jo'natyapti. Ana. Sürprizda aytib qo'ydim. Aytib qo'ydim. Ana. Men xursandchiligimdan hech sig'mayotganimdan aytdim. Alloh taolo joningiz sog' bo'lsin, umringiz uzoq bo'lsin. Bolalaring kamolli. Bizga nima qilgan bo'lsang, bolalaring, qizlaring senga qaytarsin. Rahmat, taolo joningiz sog' bo'lsin. Aka, uzoq umr ko'ringlar. Keldiyman, yaxshi ekanda, keldiyman. Voy, baynani keldi. Uyda turibsizga qaror qil. Boshi baliqdan sensan. Baliq yaxshi bo'lsa, bu yaxshi bo'laveradi. Seni ham tanajoning sog' bo'lsin ekan. Sen hech ham kelinlik qilmading, bizga singillik qilding. Allohim hamisha yaxshi kunlarni ko'ringlar, joning bilan. Bo'ptimi? Rahmat, tanajoning sog' bo'lsin. Ketdi. Bir kun ertalab tursak, Azamatga rahmat. Anvarda aytdi, dam oltirganini nimaga olib borib qo'ydim, dam olsin debdi. Dam olib keldi, yo'nga rahmat ajib bo'laydi. Tanlar sog' bo'ldi. Esar chiqibdi. Hamma yaxshiliklar ochilyapti, sirlar ochilyapti. O'zi sizlarni oilaviy surpriz qilishga usta ekan-ekansizlar. Hamma ochib qo'ydi. Sizlarga rahmatni. Boshqalarga aytishmay rahmatni. Tanajoni sog' bo'lsin. Surprizga usta oila ekansizlar hammanglar. Naql dam oltirib keldi, o'nga dam olib keldi, rahmat. Sizlarni hayajonlantirishar ekanda bular. Aziz mehmonlar, shu yerga yig'ilgan hammanglar xush kelibsizlar. Anvar Tanjoning sog' bo'lsin. Nima orzu havas niyatlaring bo'lsa, Allohim niyatlaringga yetkazsin. Oluvchi emas, beruvchi qo'llardan qilsin Allohim. Ikki dunyo yuzlaringni yorug' qilsin. Zulmaryam bilan pochcham shuni chiroyli qilib bahayapsan. Farzandlaring bundan-da go'zal qilib bahasin seni. Endi uyat bo'lsa ham aytaman, momomilarga kelib cho'milib ketaman. Meni shunday deyapti-da. Xursandchiligimdan. Men ashxonamda shunday chiroyli bo'lib, pokni mazza qilib ketaman. Allohim seni jannatlarda bundan-da mazza qildirib qo'ysin. Hamisha tanajoning sog' bo'lsin. 3 ta bolangdan bundan-da chiroyli ro'yxatlarni Alloh senga ko'rsatib qo'ysin. Sadoqat bilan qo'shaqaligin. Seni baxtingga Zulmaryam bilan pochcham hamisha sog' salomat omon bo'lsin. Nima niyating bo'lsa, niyatlaringga yetkazsin Allohim. Alloh panohida bo'lgin hamisha. Alloh hammamizni qodir qilib qo'ysin. Hammanglarga rahmat.
mehmonlar va mezbonlar xonadonga xush kelibdilar. Gulmaryam bilan Pochcham qo'sha qarisin. Allohim hammanglar sog' salomat bo'linglar. Anvar boy siz ham sog' bo'ling, qo'sha qaring. Bunaqa yoshlarni ko'pini ko'ring. Sanoat bari gaplariga qo'shilaman. Allohim yuzlaringni yuzlarga kelganda ham yo'liq qilib, shunaqa bazmlarda yurishlikni nasib qilsin. Azamat boy sizga ham rahmat. Shularni mana bosh bo'lib yuribsiz, hammasini mana qilyapmiz. Biz ham shularni qatorida qilib qo'yamiz. Sog' salomat bo'linglar. Rahmat. Boringlarga shukrlar ham. Aylanay, joninglar sog' bo'lsin. Xonadonda faqat yaxshi kunlar bo'lsin. O'ynab kulib yuringlar. Bir-biringlardan oqibatinglar yo'qolmasin. Keling. Bir-biringlarga bir o'xshaysizlar akaning. Assalomu alaykum. Kelgan aziz mehmonlar, xush kelibsizlar. Xo'jajonim xonadoniga. Mana Pochcham bilan qo'sha qaring. Doim tanjoningiz sog' bo'lsin. Bolalaringiz orzu havasini ko'ring. Bundan ham chiroyli kunlarni ko'ring. Albatta tanjoningiz sog' bo'lsin. Hamisha sog' salomat bo'ling. Omadingiz bersin. Bolalaring ham o'zingdan ziyoda bo'lsin. Shu inoqligilarga hech qachon ko'z tegmasin. Azamat aka, senga ham rahmat. Doim tanjoning sog' bo'lsin. Mashhurxon ukaga bo'ldiz-a? Uka qanday? Men ham bo'lsam, Manzuraxon bilan qo'sha qaring. Doim tanjoning sog' bo'lsin. Hamisha omadinglarni bersin. Xush kelibsizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'ling. Endi turolmaylar, endi gullarni berib bir o'ynab beringlar endi oilaviy. Mashinani xursandchiligiga siz to'xtamay o'ynasangiz ham bo'laveradi aka. Mashina keldi sizga. Ha? Xursandmisiz? To'xtamay o'ynaysiz. ko'chada o'rsalik hamon qo'sh qopdi ketdi. Nogoh ko'rinib ko'chada o'rsalik hamon qo'sh qopdi ketdi. Qo'sh uchida ibo qilib jubbasilar zon bir vaqtda ketdi. Qo'sh o'xtari ko'zlar ofatsiz otash hayhayni javob bir shiva qilib ketdi mani o'ziga hayron xush yoqdi ketdi. Bir shiva qilib ketdi mani o'ziga hayron xush yoqdi javob zor etdi ketdi. Bir vaqtda ketdi voy hayni javob izchiliğe ko'chada
Bir baktı yük etti, o yaktı yük etti. Hey cevahir, zar etti yük etti. Zulümler yaşanıydı, çıksa bayak bal, ben şu yüreğde durmam. Benim canıma göre varsa kılayım ben sana kurban. Yaktı kıyamet yanımızıysan, ikizler şalom. Haydi sözleri haydi bu dünyaya karavan, dağ etti yük etti. Haydi sözleri haydi bu dünyaya karavan, dağ etti yük etti. Yanımın yıldızı, hafla dolma uçraşmalı, bana olmayma köndüzü. Güceye dolar sağ şeyime sağ, başlıyorlar ya. Mahallemin boyusu, hayalimin yolcusu. Bana gitsen karanlıktan korkulan da doğrusu. Koyma canım alamya, aynen yalanımya. Mehir bilen gülüşlerin yok şeyde anamya. Hiçbir aşırı yürekine ayran koymasın. Baklı olsun diyenler, boynu oynasın. Eşi aşır aşırı, çırlaydı ya. Kında aşır aşırı, çırlaydı ya. Kendi kızı gönlünü alamazsam. Başlığın beni asla geçirmeydi ya. Mahallemning oy kızı, arzuyumning yıldızı. Yor ekip gücengden alıp ketdim akıllı. Oma huzur oshnalar, yangi kuyovdagi sevgilim ko'zi yoshlar. Hiçbir aşığı yurakka ayron qo'ymasin. Sevgi bizga qarshilar, to'yda o'ynasın. Eshik oshib moshig'i chirlaydi yo. Tunda oshiq mashhurlar chirlaydi yo. Sevgi qizni ko'nglini ololmasam, Majnun og'am meni aslo kechirmaydi yo. Eshik oshib moshig'i chirlaydi yo. Tunda oshiq mashhurlar chirlaydi yo. Ko'nglini ololmasam, Majnun og'am meni aslo kechirmaydi yo. Jim turib, sevgini aytsam kulib, asta yuzlarim bo'lib, yonimdan ketdi-da, hayollarimni olib, ichimga ov solib, o'zini ham qiz bo'lib, kuydirdi-yu ketdi-da. Ketdi-da, dunyoni ketdi-da, hayotimga baxshilay bir kelib ketdi-da. Ketdi-da, yondirdi-yu ketdi-da, shunday go'zal yolg'onda